Motivatsiyasi o'zini qayerdan yodlab oldinglar sizlar o'zi, jalab? Bu 8 yil oldin man postlar yozardim Instagramda, motivatsiya. Мужик, мужик ka u gapi мужик bo'lish kerak emas, uni поступка si мужик bo'lish kerak. Мужик uyda yotib olib, 5ga 1 urib turib, motivatsiya bering. Bugun bundan oladi motivatsiyani, jalab, ularni герой lari ham ko'p, jalab. Ertaga bundan oladi motivatsiyani, bir kun Taysondan oladi, bir kun, jalab, UFCdan oladi, bir kun, блядь, Azestate'dan oladi, bir kun bitta долларовый millionerdan oladi. Ha, hamma unga motivatsiya должен, jalab. Bu долбоёб uyda hech kimga hech narsa должен emas. 5ga 1 urib turib, charchab qoladi ekan, uxlab qoladi. Motivatsiya. Motivatsiya yo'q narsa motivatsiya. Motivatsiya bir yonadi, o'chadi. Boks qilib o'tirsang, boksер bo'lib qolging keladi. Ha, urmaysanmi? Futbol o'ynayotgan, voy tepa deb birpasda koptiyni ko'rib, o'zingizcha Ronaldoga o'xshab harakatlar qilib qolasiz. Lekin u motivatsiya bir yonib o'chadi. Xuddi bitta qizni itargisi kelganda bitta uyg'onadi-yu. Дисциплина birinchi o'rinda. Дисциплина. Oltinga teng narsalarni gapiryapman. Bilaman, baribir foydasi yo'q. Дисциплина, постоянство, har doimlik, muntazamlik teshib o'tadi motivatsiyani. Har kuni, har kuni bir xillik, заебал, yo'q, qilish kerak. E, erinyapman, yo'q, qilish kerak. Uyqum kelyapti, yo'q, tur, пидарас, bor, qilish kerak. Mana shu qilaverib, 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 oxiri, jalab, o'sha omad ham, e, san ko'dagansan, заебал qilding. Kelma, onang nima ko'rdi, keyin beradi sizga shu narsani. Motivatsiya bering. Motivatsiya bering. Motivatsiya gap bormi? Bularga gap, bular quloq bilan, jalab. Тёлка mi? Jalab, hozirgi bola quloq bilan yaxshi ko'radi. Unga yaxshi gap gapirish kerak, boshini silab. Biz boshini silab qizlarni itarardik yaxshi gap bilan. O'g'il bolasizlar, tur, qil. O'xshamadimi? Hech narsa qilmaydi. Tashlab borib turasan. Дисциплина, дисциплина, дисциплина. Har kunlik muntazamlik, заебал bo'lsa ham yana shu narsalarni qilish, yana o'sha mashg'ulotni qilish yoki yana o'sha ishga borish, yana o'sha, блядь, klaviaturani oldida shu kompyuterda shu programmani yozish, постоянство, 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 har doim, har doim, har doim, har doim, har doim. Оттачивать qilishingiz kerak. Motivatsiya ber, motivatsiya. Jala, sanga nima bilan? Butun dunyo motivatsiya должен mi, jala?